Endilikda siz ushbu ko'rib turgan yangi новостройка kvartirani bir yil mobaynida hech qanaqa foizlarsiz рассрочка ga olsangiz bo'ladi. Ushbu uyimizni navbatdagi obyektimizni Ko'kchada joylashgan, bilasizlar, Ko'kchadagi новостройка larni ta'mirdan chiqarib 100% qilib sotamiz. Bu kvartiramiz 94 kvadrat, 4-qavatda joylashgan. Asosiy eshikdan kirdi, встроенный mebellari, rombikli oynalarigacha tayyor holatda. Ikkita alohida санузел, bittasi alohida hojatxonasi hamda yuvinish xonasi qilingan. O'tarkansizlar, тёплый пол li qilingan. Bu yoqda kattagina холл qismimiz, TV zona uchun alohida joy hamda divan zona uchun alohida joylari qilingan. Birinchi xonaga ko'radigan bo'lsanglar, panorama oynalari qilingan kattagina mehmonxona neoklassika uslubida ta'mirdan chiqqan. Xo'p, холл qismidan o'tasizlar, studiya formatda oshxona. Oshxonamizni ichida bo'lsa o'zini balkon qismi bor. Встроенный mebellari, texnikalari, hamma narsasi tayyor holatda. Kirasizlar, yashaysizlar. Ikkita alohida спальня. Bu xonamizda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, моющий обои lar qilingan. Uni oldidan bo'lsa kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonaga o'tsanglar bo'ladi. Bu yotoqxonamizni ichida o'zini санузел qismi bor hamda yashash uchun tayyor holatda. Shayxon Tohir tumani, Ko'kchadagi joyimiz, 4-qavat, 94 kvadrat. Umumiy 132 ming dollar pul so'rayapmiz. Tezda pastdagi raqamlarga bog'lanib, baraka qilsanglar bo'ladi. Uy bozor Plus bo'lsa, faqat sizlar uchun xizmatdamiz.